Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Shu kunlarda biz kuzatganimizdek g'arb hamda rivoyatlangan dunyoda o'ngchi siyosiy partiyalar yoki millatchi siyosatchilar va partiyalarni ko'pchilik yoqlashyapti hamda ularning ahamiyati oshib bormoqda. Analitiklar bu haqda hozirgi so'lchi hukumatlar unchalik qattiq qo'l emas, ularning migratsiya bo'yicha loyihalari sabab shu narsalar bo'lmoqda va bundan tashqari ham ko'p sabablar bor deb ko'proq yozishmoqda. Biroq bu taftishlar musulmonlarga kelib to'xtaydi. Ya'ni musulmonlarni bu mamlakatlarga kiritmaslik kerak. Ularni man etish kerak. Zero ular jamiyatga aralashmay alohida yashaydilar. Ularning o'y fikricha biz musulmonlar ekstremistik din islomga amal qilamiz yoki ular shunday johilona gaplarni aytishadi. Sizlar o'z diningizni va an'analaringizni tark etib, bizning an'analarimiz va yo'l yo'riqlarimiz bo'yicha yashashingiz kerak. Agar sizlar shunday qilmasangiz, unda ma'nosi shuki, sizlar biz bilan aralashib yashamoqchi emassizlar. Sizlar o'zlaringizning o'zgachaligingiz hamda diniy mavqeingizni mustahkam tutasizlar. Buning ma'nosi shuki, sizlar bizning mamlakatimiz uchun xavflisizlar. Musulmon masjidlarining minoralari biz uchun xatarli. Ular ayollarining hijobi biz uchun xatarli. Ayollarning erkaklar bilan va erkaklarning esa ayollar bilan qo'l berib salomlashmasligi biz uchun xatarlidir. Angliyada bir ikki siyosatchi shunday gaplar aytishi mumkin. Biroq boshqa mamlakatlarda bu borada shovqin suron ko'p.
Yana har kuni siyosatchilarning yangi bayonotlari kelmoqda. Ular qaranglar, musulmonlarning biz uchun xavfli bo'lishi yana shu narsadan ham isbotlanadiki, musulmon mamlakatlarda ekstremizm hamda qonun buzarlik avj olgan va bizning mamlakatlarimizda ham ekstremistik hujumlar ko'pincha musulmonlar tomonidan bo'lmoqda deb dalil keltirishadi. Ularning qolgan gaplari faqat islomga qarshiligi natijasidadir. Biroq vaqtga qarshi ularning musulmon mamlakatlarida ekstremizm va bu yerda ham hujumlar bo'lmoqda degan gapi to'g'ri. Bu e'tiroz ham ularga musulmonlar tomonidan berilgan. Men aytib o'tganimdek, musulmon mamlakatlarda ekstremizm avj olgan, fundamentalizm ham bor. Bu yerda hujumlar ham bo'lmoqda. Biroq bundan qat'iy nazar ekstremist guruhlarga hamda musulmon mamlakatlardagi qo'zg'olonchi isyonchilarga qurollar g'arb mamlakatlari tomonidan yetkazib berilmoqda. O'z maqsad muddaolariga erishish hamda islomga qarshi nafratni izhor etish uchun ba'zi kuchlar nihoyatda ayyorlik bilan bu guruhlarni tuzishgan. Bir tomondan ular oshkora hamda yashirincha bu hukumatlarga yordam bermoqdalar. Ikkinchi tomondan qo'zg'olonchi hamda ekstremist guruhlarga qandaydir vositalar orqali yordam beriladi. Bu yordam bo'lmaganda bu guruh yoki hukumatlar shu qadar uzoq muddat urushmas edilar. Vaqtiga qarshi musulmonlarga qachon ziyon yetgan bo'lsa, musulmonlarning o'z amallari, til biriktirishlari, isyonlari, bir-birining haqlarini ado etmasliklari, shaxsiy manfaatlarini diniy va ijtimoiy manfaatlardan yuqoriroq qo'yishi hamda islom ta'limotini unutishi va o'z maqsadlarini esdan chiqarishi natijasida yuz bergan. Musulmonlar o'zlarining ruhoniy ahvolini yaxshilash hamda Alloh va uning payg'ambari sallallohu alayhi va sallamning ahkomlariga ergashish o'rniga dunyoviy ochko'zlik, dunyoviy davruq va maqsadlar, rahbarlar, siyosatchilar hamda ulamolarning ham birinchi o'rindagi qiziqishiga aylangan. Ulamolar esa ummatni qorong'ilik botqog'iga tortish uchun din niqobida o'z rolini o'ynaydilar va o'ynamoqdalar ham. Ular davr ahvolini ko'rib, Alloh taolaning va'dalarini hamda zamon talablarini ko'z oldiga qo'yib, Alloh taolo oldindan shunday vaziyatda bir kishi iymonni Surayya yulduzidan qaytib olib keladi va islomning mavqeini hamda musulmonlar iymonini qayta tiklaydi deb bashorat bergan kishini izlash o'rniga ular nafaqat bu narsaga loqaydlik qildilar, aksincha Alloh taolo yuborgan kishiga qarshilikda shu qadar oshib ketdilarki, dunyoning har bir musulmon va g'ayri musulmon mamlakatlariga borib, unga qarshi cheksiz gina qudrat, nafrat hamda dushmanlikni izhor etdilar. Hattoki Alloh taolo o'z va'dasiga muvofiq yuborgan kishini qabul qilganlarga nisbatan ham zulm sitamni o'z intihosiga yetkazdilar.
Pokistonda qonunni qalqon qilib zulm hamda vahshiylik qilinmoqda. Pokistonda o'nlab yillardan beri zulm qilinmoqda. Biroq ba'zi boshqa musulmon mamlakatlarda ham mullalardan qo'rqib zolim boshliqlar sababli Ahmadiylar qiynalmoqdalar. Ba'zi joylarda esa ahvol oldingiga qaraganda yaxshiroq. Bu yana qancha davom etadi? Alloh taolo fazl marhamat qilib bu davom etib turaversin va Ahmadiylar saqlanib tursin. Biroq shu kunlarda Al-Jazoirda bunday zulm va sitam oshib bormoqda. Politsiya Ahmadiylarni qo'rqitmoqda. Mahkamalar esa xohlagancha qaror chiqarib Ahmadiylarni qamoqqa solishmoqda. Ba'zilarga 1 yildan tortib 3 yilgacha ularning faqat biz keladigan imomni qabul qildik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ahkomlari ham shunday deb aytganlari sababli qamoq jazosi berilmoqda. Qamoqxonadagi yoki o'z jazosini kutib turganlar, politsiyaning qo'lida bo'lganlar yoki qo'rqatilganlar soni 200 dan oshiqroq. Ularning barchasi bu mushkulotlarga qaramay nima qilmoqchi bo'lsangiz qilaveringlar, biz o'z iymonimizdan voz kechmaymiz deb aytishdi. Demak, Ahmadiy men Alloh taolo hamda uning payg'ambarining har bir gapini boshqa narsalardan ustun tutaman va buning uchun kattadan katta qurbonlik qilishga to'g'ri kelsa ham qurbonlik qilaman deb e'lon qilgandan keyin hech kim uning iymonini zaiflashtira olmaydi. Biroq zulm qilayotganlar islom va Alloh taolo hamda uning payg'ambarining nomi bilan zulm qilmoqdalar. Ular esda tutsinlarki, Alloh taolo mazlumlarni ko'rib turibdi va mazlumning duolari Alloh taolaning arshiga yetib boradi va yetib bormoqda ham. Uning sudi qaror chiqarganda zolimlarning bu dunyosi ham oxiratlari ham omon qolmaydi. Qisqasi, ular Alloh taolaning taqdiridan qo'rqishlari kerak. Ular Ahmadiylarga zulm qilishning o'rniga o'z ahvollariga qarasinlar. Bular islomning go'zal ta'limotini yomon otliq qilishga sababchi bo'lmoqda. Bu kishilar Alloh taolo ularning hayotlari maqsad muddaosi shunday deb aytgan edimi? Bunga e'tiborlarini qaratsinlar. Agar yetakchilar va mahkamalarning hakamlarini o'z fatvolari ortidan ergashtirgan ulamolarda islomga nisbatan dard bo'lganda, islomga har tomondan e'tirozlar bo'layotgan paytda birgalashib Alloh taolaning butun dunyoda islomning tarqalishi haqidagi va'dasi bor. Biroq aksincha islom badnom bo'lmoqda. Bunga sabab nimada deb o'ylashlari lozim edi. Nima ekstremist hamda fundamentalist guruhlar orqali islom g'alaba qozonadimi? Nima Alloh taolo xunrezlik va vahshiylik orqali islomni tarqatinglar deb buyurganmi? Nima islomda o'zini yoyish uchun dalil va hujjatlar yo'qmi? Nima faqat qilich bilan
boshqa firqalar hamda dinlarning begunoh odamlari, yosh bolalari, ayollari, keksalarini qatl etib, islomga xizmat qilina oladimi? Ulamolarning ko'pchiligining ekstremistik xatti harakatlaridan ularning o'y fikri xuddi shunday ko'rinadi. Agar ularning o'y fikri shunday bo'lsa, unda Alloh taolo va uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallamning buyrug'iga itoatsizlik qilmoqdalar. Ular muvaffaqiyatga erisha olmaydilar. Biroq shunday xatti harakatlar natijasida Alloh taolaning jazosiga duch keladilar. Ahmadiylarga zulm qilib, islom nomi bilan noto'g'ri ishlarni amalga oshirib, o'z kuchi va hukumatiga suyanib, bu ishlarni o'zlariga muvaffaqiyat deb tushunmoqdalar. Ular esda tutishlari lozimki, ular bir kuni Alloh taolaning huzurida hozir bo'lib, bu zulmlarning hisobotini topshirishlariga to'g'ri keladi. Hozir musulmonlarning ahvoli ham qiziq. Men aytib o'tganimdek, bir tomonda nomigagina ulamolar yoki ekstremist kishilar toifasi bor. Ular islom nomi bilan o'z kishilari va begonalarga qarshi fitna fasod barpo qilganlar. Ikkinchi tomonda din bilan aloqasi yo'q g'arb hamda dunyo parastlik ta'siri ostidagi kishilar bor. Ular o'zlariga ishonib, islom ta'limotining fazilatlarini bayon qilishdan uzoqroqdirlar yoki qo'rqishadi. Ba'zi islom ta'limotining fazilatlarini bayon qilish o'rniga dunyo parast kishilarning noto'g'ri gaplariga qo'shilib, islom ta'limotining bunday edi, unday edi degan noto'g'ri izohlarini talqin etishadi. Bunday kishilar Alloh taolaga nisbatan odamlardan ko'proq qo'rqishadi. Xuddi shunday ba'zi siyosatchi liderlar bor. Ular agar mullaning gaplariga qo'shilmasalar ham o'zlarining lavozimini yo'qotib qo'yishdan qo'rqib, mullalar odamlarni bularning din bilan hech qanday aloqasi yo'q deb odamlarni qo'zg'atib qo'yishadi deb o'ylab, ularning qo'rqoqligi va dunyoviy maqsad muddaolari ulardan ustun chiqadi va ular indamaydilar. Qisqasi, musulmonlarning Alloh taolo yuborgan kishini inkor etgan har bir toifasi Alloh taolo hamda uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallam buyruqlaridan uzoqlashib ketgan. Mayli ular din nomi bilan o'z tijoratini yurgizadigan mullalar bo'lsin. Ular Hazrat Masih Maud alayhissalomni Alloh taolo saqlasin, u kishi Mahdi va Masih bo'lishga da'vo qilib, bir do'konni ochib olgan deb ayblaydilar. Biroq bu kishilar Hazrat Masih Maud alayhissalomga nisbatan qarshilikni o'zlariga tijorat qilib olganlar. Ularda hech qanday dalil hujjat yo'q. Shu sababdan sizlar ko'pincha ularning so'kishlarini kuzatasizlar. Nima bo'lganda ham ko'pincha ularning so'kishlarini kuzatasizlar. Nima bo'lganda ham ular din nomi bilan tijorat qiladigan yoki dunyo parastlik uchun dinni ikkinchi o'ringa qo'yadigan guruhdir. Bularning barchasi nomigagina musulmon bo'lib, islomning haqiqiy ta'limoti bilan ularning hech qanday aloqasi yo'q. Shunday vaziyatda Ahmadiylar o'ylashlari kerakki, zamon imomini qabul qilgach,
ularga katta mas'uliyat yuklanadi. Muxoliflar ularga baribir zulm qilishadi. Shuningdek, dindan uzoqlashganlar hamda Alloh taolani inkor etganlar ham biz ularning erkinlik nomi bilan qiladigan gaplari yoki tuzadigan qonunlariga qarshi gapirganimizda bizga qarshilik qilishadi. Demak, biz shunday vaziyatda qo'rqib indamay qolamizmi yoki iymoniy kuchsizlikni ko'rsatib gaplarini ma'qullab ularga qo'shilib ketamizmi? Agar biz ham shunday qilishimiz kerak bo'lsa, unda Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilishdan nima foyda bor? U zot alayhissalom kelib bizga sizlar Alloh taolaning ahkomlariga muvofiq hayot kechirishingiz lozim. Uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallamga ergashish kerak. O'z iymoningizni zoya qilmasligingiz kerak hamda fitna fasod paydo bo'lishiga yo'l qo'ymasligingiz kerak deb marhamat qildilar. Shu bilan birgalikda bu narsani ham ko'z oldingizga qo'yishingiz lozimki, Alloh taolaning payg'amini dunyoga yetkazish kerak toki tavhid o'rnatilsin. Islomning go'zal ta'limoti dunyoga yoyilsin va dunyoning ko'pchiligi bu ta'limotni tan olsin. U zot alayhissalom shunday deydilar: bu ishni amalga oshirish uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda qilgan rahnamolikka muvofiq ish tutinglar. U quyidagichadir: Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ya'ni Parvardigoring yo'liga hikmat va chiroyli fan nasihat bilan da'vat qil hamda ular bilan eng go'zal dalil orqali bahs yurit. Demak, targ'ibot uchun islomning go'zal ta'limotini tarqatish uchun, islomiy ahkomlarning hikmatini aytib berish uchun dalil bilan gaplashish kerak. Bugungi nomigagina ulamolar yoki ekstremist guruhlar singari bo'lmaslik kerak. Qilich bilan islomni yoyishga Alloh taolo hech qayerda buyurgan emas. Yana dunyoparast mamlakatlardagi hukumatlarda ayrim din ruxsat bermaydigan narsalar joriy bo'lgan yoki qonun ularni qo'llab-quvvatlaydi. Bu narsalar din nazarida axloqiy me'yorlarga to'g'ri kelmaydigan gunoh gaplardir. Agar bular haqida gapirishimizga to'g'ri kelsa va ikkinchi guruh buni eshitib g'azablansa, unda shunday gaplarni vaqtinchalik ortga surib, salomlashib, u yerdan ketib qolsak bo'ladi. O'sha payt hikmatning taqozosi ham ana shu. Biroq buning ma'nosi shu ham emaski, endi bu narsa to'g'risida qonun chiqarilgan va ikkinchi guruh ham g'azablanadi. Biz ularning gaplariga qo'shilib ketaylik. Agar biz qo'rqib yoki dunyodan ta'sirlanib ularning gaplarini ma'qullasak, unda bu noto'g'ri. Unda biz ham ushbu gunohga qo'shilib qolamiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar: Jadilhum billati hiya ahsan degan oyatdan o'ta ko'p muloyim muomala va munofiqlik qilib, noto'g'ri gapni tasdiqlash maqsad muddao emas.
Demak, hikmatning ma'nosi qo'rqoqlikni ko'rsatish emas, aksincha to'g'ri gapni fitna fasodsiz aytish hikmatdir yoki fitna fasod paydo bo'lmaydigan uslubda gapirish kerak toki to'g'ri gapning haqqi ham ado etilsin. Demak, bir mo'min kishi qo'rqoqlik hamda hikmatni ajrata bilishi lozim. Ahkomlari aniq va islomni to'g'ri deb aytgan narsalarni qilmasligimiz kerak. Biz ularni noto'g'ri deb aytishimiz kerak. Biroq shu bilan birgalikda bu narsa ham borki, biz qonunni qo'lga olib urushmasligimiz ham kerak. Yana bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalom izohlab shunday deydilar: siz birov bilan bahslashganingizda hikmat va yaxshi nasihatlar bilan bahslashing. U muloyimlik va axloq doirasida bo'lsin. Biroq shunisi haqiqatki, bu davrning ko'pgina johil va aqlsiz mullalari o'zlarining aqlsizligi tufayli jihod hamda qilich bilan dinni tarqatishni kuchli savob deb o'ylashadi. Ular darhaqiqat maxfiy munofiqlikda hayot kechirmoqdalar. Biroq ular shunday o'y fikr bilan xato qilmoqdalar. Ularning tushunmovchiligi natijasida ilohiy kitobni ayblab bo'lmaydi. Ya'ni agar ular shunday gaplarni gapirib xato qilayotgan bo'lsalar, ularning qilmishlari sabab Alloh taolaning kitobini qoralab bo'lmaydi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: haqqoniylik va haqiqiy sadoqat hech qanday kuchni ishlatishga majbur emas. Aksincha, kuchni ishlatish hujjatlarning zaifligidan dalolat beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga fasbir kama sabara ulul azm, ya'ni siz ham matonatli payg'ambarlar sabr qilganidek sabr qiling. Ya'ni agar barcha payg'ambarlarning sabrini jamlasak, u sizning sabringizdan oshib ketmasin. Yana shunday deydi: la ikraha fid din, ya'ni dinda zo'ravonlik yo'q. Yana shunday dedi: udu ila sabili rabbika bil hikmati val mau'izatil hasana, ya'ni hikmat va chiroyli fan nasihat bilan da'vat qil va qattiq qo'llik qilma. Yana deydi: val qaziminal g'ayza val afina anin nas, ya'ni mo'min kishilar g'azabni ichiga yutadi yoki zolim kishilarning hujumlarini kechirib qo'yishadi hamda behudalik bilan javob qaytarmaydilar deb vahiy nozil qilgan Alloh taolo: sizlar din kofirlarini qatl etinglar, ularning mol mulklarini bosib o'zlashtirib olinglar, vayronaga aylantirib qo'yinglar degan ta'lim bera oladimi? Islomning boshlanishidagi ishlar Alloh taolaning ahkomiga muvofiq edi. Ya'ni kimlar zolimona yo'l bilan qilich ko'targan bo'lsa, ular qilich bilan o'ldirilgan. Ular nimani ekkan bo'lsalar, o'shani o'rib oldilar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: kofirlarni qilich bilan o'ldiringlar deb qayerda yozilgan? Bu faqat johil mullalar va aqlsiz poplarning o'y fikridir. Xolos, unda hech qanday haqiqat yo'q. Islomni tarqatishga da'vogar mullalar yoki islomga qarshi kishilar islom kofirlarni qatl etishga buyuradi deb aytishadi. Bu hech qayerda yozilmagan.
Demak, islomning ta'limoti shu. Unga boshqa musulmonlar amal qilmaydilar. Zero ular islomni tarqatishga qiziqmaydilar. Yoki ular Hazrat Masih Maud alayhissalom aytganlaridek nodon va johil mullalardir. Biroq biz bu ta'limotni musulmonlarga ham, g'ayri musulmonlarga ham joriy qilishimiz lozim. Shuning uchun o'z doirasi hamda tanish bilishlarida har bir Ahmadiy bunga e'tibor qaratishi lozim. Zero shunday kishilar borki, oldin ular maxfiy bo'lib munofiqlik hayotini kechirar edilar va islomni radikal din deb tushunar edilar. Shunday guruhlar hozir ochiqchasiga islomga qarshi gapira boshladilar. Begonalar bir yoqda tursin, musulmonning kallasini kesib islomni yomon otliq qilmoqda. Bularning barchasi Ahmadiylarga qarshi, bir firqa ikkinchi firqaga qarshi va bir guruh ikkinchi guruhga qarshi xunrezlik hamda talon-torojlik qilmoqda. Shunday ahvolda Ahmadiylarning mas'uliyati ko'payib ketgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar. Esda tutinglar, qattiq qo'llik qiluvchi hamda g'azablanuvchi kishining tilidan ma'rifat va hikmat so'zlari hech ham chiqa olmaydi. O'z ro'parasida bo'lgan kishi oldida tezda g'azablanib o'zini bosa olmaydigan qalb hikmatli so'zlardan mahrum qoladi. Iflos og'iz va jilobsiz kishining lablari latif so'zlar chashmasidan xoli va mahrum qoldiriladi. So'kinib orqa oldiga qaramay gapiradigan kishi teran hikmat so'zlardan, ya'ni Alloh taolaga yoqimli so'zlardan mahrum qilinadi. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday dedilar: g'azab hamda hikmat ikkalasi bir joyda jamlana olmaydi. G'azablanuvchi kishining aqli ishlamaydi hamda fahm farosati yetishmaydi. Unga hech bir maydonda hech bir g'alaba va yordam berilmaydi. G'azab yarim jinnilikdir. U alangalanganda to'liqlayin jinnilikka aylanishi mumkin. Demak, inson g'azablanganda va unga jinnilik paydo bo'lganda u aqlli gaplarni gapirmaydi. Xuddi ana shu narsani biz boshqalarda ko'ramiz. Bizga qarshi mullalar shunday xatti harakatlarni har bir joyda ko'rsatmoqda. Ularning bu amali islomni ham yomon otliq qilmoqda. Ular faqat bizga qarshi emas, biz targ'ibot qilganimizda va islomning tinchlik ta'limotini dunyoga yetkazganimizda islomga qarshi kuchlar doimo bizga to'g'ri, sizlar tinchlik sevarsizlar, biroq musulmonlarning ko'pchiligi sizlarni musulmon hisoblamaydi. Shuning uchun sizlar islomga vakolatchilik qila olmaysizlar deydi. Demak, shunday vaziyatda mas'uliyatimiz oshib ketadi. Har bir Ahmadiy o'z mas'uliyatini his qilishi lozim. Uning har bir xatti harakati islomning namunasi bo'lishi kerak. Agar u targ'ibot qilmayotgan bo'lsa ham, xatti harakatlari islom payg'amini yetkazuvchi bo'lsin. Targ'ibot uchun Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhuning quyidagicha hikmatli so'zlarini ko'z oldimizga keltirishimiz kerak. U zot radhiyallohu anhu shunday deydilar: qalblarning ham xohish istiqlari bo'ladi. Shu sababdan gohida ular gapni eshitishga tayyor bo'ladi, gohida tayyor bo'lmaydilar.
gohida inson biror gapni eshitishga tayyor bo'ladi, gohida tayyor bo'lmaydi. Shuning uchun qalblarning qiziqishiga muvofiq muomala qilinglar, vaziyatga qarab gapiringlar va kishi eshitishga tayyor bo'lganda o'z gapingizni ularga yetkazinglar. Demak, bu hikmatni doimo ixtiyor qilishimiz lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom yana shunday deb rahnumolik qiladilar: so'zlashganda o'ylanib, lunda gapirish kerak. Ko'proq bahslashishning hech foydasi yo'q. To'ppa to'g'ri quloqqa kiradigan qisqacha ma'noli jumlani aytib qo'yish kerak. Yana fursat topilganda yana shunday qilib qo'yish kerak. Shunda bu gaplar doimiy aloqada bo'lgandagina bo'la oladi. Erkinlik nomi bilan Alloh taolaning qonuniga to'qnashish va erkinlik nomi bilan axloqsiz gaplarni axloq doirasiga kirgizish uchun harakat qilayotgan dinga qarshi kuchlarning ana shu gaplarini biz hikmatli gaplar hamda uzluksiz aloqa va harakat orqali rad eta olamiz. Endi Avstraliyada bir guruh islomga qarshilikda shu darajaga yetganki, ular agar musulmon erkaklar ayollar bilan va musulmon ayollar boshqa erkaklar bilan qo'l berib salomlashmasalar, ularni mamlakatdan haydab yuborish kerak deb aytishadi. Shu haqda har bir ahmadiy hikmat bilan o'z doirasida ishlashi kerak. yoki ba'zi kishilar hijobga qarshidirlar. Ba'zi mamlakatlarda masjid va minoralarga qarshidirlar. Gollandiyada bir siyosatchi barcha musulmonlarni mamlakatdan haydab yuboringlar dedi. Yoki bir maxsus mamlakatning musulmonlarini mamlakatdan chiqarib yuboringlar deydi. Amerika prezidenti ba'zi musulmon mamlakatlarning fuqarolariga cheklovlar qo'ymoqchi. Shubhasiz bu amallar islomga qarshi o'y fikrning natijasidir. Bu barcha gaplarni ayrim musulmon guruhlarning xatti harakatlari qo'llab-quvvatlaydi. Biroq shu bilan birgalikda shu kishilarning ko'pchiligi islom ta'limotining haqiqatidan ham bexabar. Shuning uchun har bir joyda, qayerda jamoatning soni islom payg'amini yetkazish uchun yetarli darajada bo'lsa, ular o'zlarining an'anaviy dasturlari bilan birgalikda islomning tinchliksevar payg'amini yetkazish uchun ta'sirchan targ'ibot dasturlarini ham uyushtirsinlar. Islomga qarshi kuchlar kuchayib ketayotgan bu mamlakatlarda ularning kuchini susaytirish uchun faqat Ahmadiyya jamoatigina muntazam harakat qila oladi. Boshqa musulmonlar islomning go'zalligini ko'rsatish hamda uning payg'amini yetkazish amalini qilmayaptilar. Ularda bunday tizim ham, bilim ham yo'q. Bu ish endi Hazrat Masih Maud alayhissalom bilan bog'langan kishilar orqaligina amalga oshadi. Demak, biz bu narsaning ahamiyatiga yetishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deb marhamat qiladilar: yolg'on qanchalik kuch bilan haqiqatga qarshilik qilsa, shu qadar haqiqatning toqati va quvvati oshadi. Bu qudratning manzarasidir. Haqiqatga qanchalik kuchli qarshilik qilinsa, shu qadar u yarqirab o'z jamolini ko'rsatadi. Biz o'zimiz buni sinab ko'rganmizki, qaysi joyda bizga nisbatan shovqin-suron
ko'tarilgan bo'lsa, u yerda bir jamoat paydo bo'lgan va qayerda odamlar indamay qolsalar, u yerda ko'proq rivoylanish bo'lmaydi. Demak, bu qarshilik bir tomondan musulmonlar tomonidan bo'lmoqda, ikkinchi tomondan biz ko'ramizki, Ahmadiyat tanishtirilib rivoylanmoqda. Aljazoirda ham bizga qarshi gazetalarda yozish sababli Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoati qanchalik tanilgan bo'lsa, ehtimol shu qadar biz targ'ibot qilib natijaga erishmasdik. Ichi toza kishilar bundan ta'sirlanmoqdalar ham. Shuningdek, g'ayri-musulmon mamlakatlarda ham atrof muhit yaratilgan. U yerda ham biz ko'pdan ko'p Ahmadiyat va haqiqiy islomni tanishtirishga harakat qilishimiz lozim. Men aytib o'tganimdek, biz tinchliksevar ta'limotni tarqatishimiz kerak. Shu sababli biron bir guruhda bizga nisbatan qarshilik ham ko'payadi. Ayrim joylarda begonalar bilan ham, nasroniylar bilan ham qarshiliklar ko'payishiga misollar bor. Masalan, Sharqiy Germaniyada millatchilar jamoatga qarshi ko'p gaplarni aytmoqdalar. Biroq ichi toza kishilarga uning ijobiy ta'siri ham o'tmoqda. Jamoat u yerda tanilmoqda. Demak, biz bu narsalardan qo'rqmay o'z ishimizni jadallashtirishimiz kerak. Har bir Ahmadiy o'z namunalari orqali targ'ibotdan ulush olishi zarur. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: Islomni muhofaza qilish hamda uning haqqoniyligini oshkor etish uchun eng birinchi bosqich shuki, sizlar haqiqiy musulmonlarning namunalarini ko'rsatinglar. Ikkinchi bosqich shuki, uning fazilatlari hamda kamolotlarini dunyoga tarqatinglar. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz o'z hayotimizni shunga muvofiq o'tkazuvchi bo'laylik, haqiqiy musulmonlarning namunasi bo'laylik. Barcha qarshiliklarga qaramay, islomning fazilatlari hamda kamolotlarini dunyoda tarqatuvchi bo'laylik. Bizdan har birimiz haqqoniy islomni muhofaza va uning haqqoniyligini oshkor qiluvchilardan bo'lsin. Namozlardan keyin bir necha g'oybona janoza namozlarini o'qib o'taman. Birinchi g'oybona janoza Muhammad Azizuddin sohibning o'g'li Qodiyonlik Hakim Muhammad din sohibnikidir. U kishi 2017-yilning 15-mart kuni 97 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Uning buvasi Hakim Mavlavi Vaziruddin sohib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlarining ikki kitobi Oyna Kamolati Islom hamda Zamima Anjomi Atimda 313 sahobalari ichida uning nomini yozganlar. Hazrat Hakim Mavlavi Vaziruddin sohib Qongradagi bir maktabda direktor edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalomning bashoratlariga muvofiq 1905-yili Qongrada xavfli zilzila bo'lgan. Unda u hamda maktab o'quvchilari mo'jizona saqlanib qolishgan. Marhum Hakim Muhammadin sohib 1920-yilning iyun oyida Hushyarpur rayonining Makeriya nomli joyida tavallud topgan. O'rta maktabni Lahorda bitirib, oliy maktabni Qodiyonda tamomladi hamda Munshi Fozil nomli guvohnoma oldi. 2 yil Lahordagi tabobat kollejida tahsil oldi. U yerdan tabib degan guvohnoma oldi. 1939-yildan 1944-yilgacha poyezd idorasida stansiya boshlig'i sifatida ishladi.
1943-yili Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuning chorloviga binoan o'z hayotini bag'ishlash uchun ariza berdi. Unda Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu o'z ishingizni davom ettiravering hamda targ'ibot qilib turing deb marhamat qildilar. Biroq u kishining xohish istagi Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuning xutbasini eshitib vaqf qilib targ'ibotchi bo'lish edi. Bu xohish istak sababli u kishi Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhuga qayta ariza yozib turdi. Shu sababdan Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu uni targ'ibotchi sifatida qabul qilib, Bombayda da'vatchilarning boshlig'i sifatida tayinladilar. Dastlab u kishi Abdurrahim Nayyir sohibning muavini sifatida ishlab, so'ngra da'vatchilar boshlig'i bo'ldi. To'liq 25 yil targ'ibot maydonida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. 1972-yilning oxirida jamoatning markazi Qodiyanga chaqirildi. Bu yerda dastlab Ahmadiya madrasasida ustoz etib tayinlandi. So'ngra direktor sifatida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. U kishi Nozim Darul Qazo, Hindistondagi Ansorlar uyushmasining prezidenti va vasiyat idorasining prezidenti sifatida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. Nozim Vaqf Jadid sifatida ham ishlagan. 2011-yili Sadr Anjuman Ahmadiyaning prezidenti bo'ldi. 2014-yilgacha bu xizmatni bajarib turdilar. Shu jihatdan uning xizmat qilish muddati ko'p yillarga cho'zilgan. U kishi hajja badal sifatida Baytullohni haj qilishiga ham kuch-quvvat topgan. Qur'oni Karimni chiroyli ohangda tilovat qilar edi, ovozi ham jarangdor edi. U kishi birinchi o'ndan bir hissaga vasiyat qildi, so'ngra uni o'zgartirib 7 dan bir qismiga, so'ngra 5 dan bir qismiga vasiyat qildi. U kishi xoksar, kamtarlik hamda vazminlik bilan xizmat qilib turdilar. Mansab bo'yicha o'zidan kichik kishi qo'l ostida ishlaganda ham nihoyatda itoat qildi. U kishi o'zidan kichik da'vatchilarning qo'l ostida ham ishlaganlar. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Uning avlodlaridan 3 qizi Pokistonda bo'lib, 3 qizi va 2 o'g'li Hindistonda jamoatga xizmat qilmoqdalar. Alloh taolo ularga ham ixlos va vafo bilan o'z bayt ahdlarini amalga oshirish hamda xizmat qilishga kuch-quvvat bersin. Ikkinchi janoza ustoz Imom Ali sohibning o'g'li Fazl Ilohiy Anvari sohibnikidir. U kishi 2017-yilning 4-mart kuni 90 yoshda Germaniyada vafot etdilar. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U kishi 1927-yili 16-aprel kuni Berada tavallud topdilar. 1946-yili Qodiyandagi Ta'limul Islom kollejida dastlabki bosqichni tamomladi. 1947-yili o'zini vaqf uchun taqdim etgan. So'ngra bakalavrlik uchun 1952-yili Lahordagi Davlat kollejini tamomladi. 1951-yili Jamiatul Mubashshiringa o'qishga kirdi. Undan so'ng uzoq muddat jamoatga xizmat qildi. 1956-yili targ'ibotchi sifatida G'onaga yuborildi. 60-yilgacha u yerda bo'ldi. 60-yildan 64-yilgacha Ravodagi Jamiya Ahmadiyada o'qituvchi bo'lib ishladilar. 64-yildan 67-yilgacha G'arbiy Germaniyaning da'vatchi sifatida ishladilar. 1968-yili Nigeriyaga yuborildilar. 1977-yilgacha u yerda bo'lib, so'ngra Germaniyaga keldilar. 1977-yilgacha u yerda xizmat qilib turdilar. 1979-yili Hadiqatul Mubashshirinda kotib sifatida ishladilar. Islohu irshad hamda Ta'limul Qur'on nozirining muavini etib tayinlandi. 1982-yili targ'ibotchi sifatida Gambiyaga bordilar. 1983-yilgacha u yerda bo'lib, so'ngra Nigeriyaga yuborildilar. 1986-yilgacha u yerda bo'lib turdilar. 86-yili Pokistonga qaytib kelib,
Jamia Ahmadiyada o'qituvchi sifatida xizmat qildilar. 1988-yili vakolati tasnifida ishladilar. 1988-yilgacha jamoatga xizmat qilib, so'ngra nafaqaga chiqib, Germaniyada istiqomat qildilar. 1974-yili Pokistondagi vaziyat sababli u yerdagi Ahmadiylarning Germaniyaga chaqirish hamda migratsiya bo'yicha ko'maklashish ishida katta rol o'ynadi. 3-xalifa rahimahulloh taolo bu ishni maqtadilar. U yerda yashaydigan eski Ahmadiylardan Irfon sohib menga shunday yozib yubordilar. U kishi bizga otalardek muomala qildilar. U paytda jamoatning moliyaviy ahvoli ham yaxshi emas edi. U kishi doimo biz tahorat olganimizda bular suvni zoya qilmasin deb orqamizda turib olar edilar. U paytda Germaniyada Ahmadiy yoshlarning soni ko'p edi. Ularni jamoat bilan bog'lab, tarbiyalab turdilar. Nihoyatda sabr qanoat qiluvchi kishi edilar. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Avlodlariga ham uning yaxshiliklarini davom ettirishiga kuch-quvvat ato etsin. U kishi darveshlar to'g'risida ba'zi asarlarni ham ta'lif qildilar. 3-janoza Marokishlik Jamal Abzolning otasi Ibrahim ibn Abdullah sohibnikidir. U kishi 2017-yilning 10-mart kuni 81 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U kishi 2000-yili bayt qilgan. Uning turmush o'rtog'i undan oldin bayt qilgan edi. Bayt uchun uni turmush o'rtog'i tayyorlagan. Ko'pincha MTni tomosha qilib turar, namozlarga rioya qiluvchi, Qur'oni Karimni o'zgacha sevuvchi edi. Barcha oila a'zolariga mehr shafqat qiluvchi hamda yumshoq ko'ngil edi. Bolalarni tarbiyalashda hech qachon qattiq qo'llik qilmas edilar. Oila a'zolarini doimo inoq tutdilar. Saxovat hamda o'zaro inoqlikda nihoyatda peshqadam edilar. Moliyaviy jihatdan kam ta'minlangan aka-ukalarini o'zining tijoratiga sherik qilib, ularning moliyaviy ahvolini yaxshilashga harakat qilar edi. U kishida mehmondorchilik fazilati yaqqol ko'rinar edi. Jamoat mehmonlari kelishganda nihoyatda xursand bo'lar edilar. Noqironlik yoshidayoq iymon jihatidan nomi chiqqan edi. U kishi qo'l ostida ishlayotgan xo'jayini o'zining tijoratidagi barcha narsalarini unga ishonib topshirib qo'yar edi. Bundan boshqa tijoratchilar hayron qolar edilar. Umrining oxirgi paytlari xastaligida ham namoz to'g'risida qayta so'rab turdilar. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Uning oila a'zolariga sabr toqat ato etsin. Ularni xilofat hamda jamoat bilan bog'lab tursin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر